2024-yilda bitta she'r yozdim. Bu she'r 2016, 15-yillardan ichimni tirnab keldi, ikki qator, ikki qator. 2024-yilga kelib tugatdim shu she'rni. Har doim ichimda o'qisam, o'sha she'rga qo'shilib o'zim yig'layman. 8-sinf edim chamasi. G'o'zapoya qalin, yurolmas edim. Maktab direktori koyirdi har kun, chunki men normani terolmas edim. Bir kecha paxtadan qochmoqchi bo'ldim. Zovurlardan meni ushlab oldilar. U burchakka turg'azib o'qituvchilarim galma-gal tepdilar, mushtlab oldilar. Tongda direktorni olib ketishdi. Holing shu, dunyoga ziyo sochganlar. Sababi ne desam, sinfkom dedi. Shu norma termaganlar, paxtadan qochganlar. Tepada bo'lganmish jiddiy selektor. Kim kimga o'rnagu andoza bo'pti. Direktorni qaytib ko'rmadik, ammo eshitdik, qishloqda janoza bo'pti. Bugun men ulg'aydim. Bugun qo'limda otamning puliga kelgan diplomim. O'zimcha kimdirlar bo'ldim-u, ammo men odam bo'lmadim, odam bo'lmadim. Negaki ta'limi yo'q. Bu o'tgan yillar kelajak qo'ynini puchga to'ldirgan, o allaqachonlar kazo-kazolar ta'limni paxtada urib o'ldirgan. Behzod Hamro, 2024.